Assalomu alaykum, hurmatli Tavvita kompaniyasi hamkorlari, kuzatuvchilari, hammaga xayrli kun. Kuninglar xayrli bo'lsin. Bugungi kun hammamiz uchun xaridlarga va yangi hamkorlarga, yangi ledilarga boy kun bo'lsin. Mana bugun yangi yana mahsulotlarim keldi, zakazlarim. Bu yerda bo'g'im choylari, bular hammasi zakazga tushgan, slim choylar. Undan tashqari o'zim uchun, sochim uchun Здоровые волосы degan bauchi choylarimiz bor. O'zim uchun zakaz bergandim va bugundan iste'molni boshladim. Mahsulotlarimiz qadog'i juda ham chiroyli ko'rinishda. Hamma mahsulotlarimizning sertifikatlariga ega. Hozir o'zim bolalarim omega 3 tomchilarini tomizaman. Protek o'zim uchun va farzandlarim uchun neuro mahsulotlarni ichiryapman. Mana o'zim uchun bauchi choyini, sochlar uchun choyini o'zim uchun boshladim bugundan. Hammamizga shifoli bo'lsin. Tavvita mahsulotlari zo'r.